Assalomu alaykum, do'stlar. Biz hozirda Nyu-Yorkda o'zbek milliy to'yidamiz va bu yerda Sherzodxon va Zara. Zara endi Zarnigor, amerikalik ismi Zara bo'ladi. Endi bu to'y qanchalik chiroyli o'tishini hozir birga tomosha qilamiz, lekin eng qiziqarli tomoni shundaki, bu yerda kuyov bolani kuyov jo'ralari afroamerikaliklar va o'sha afroamerikaliklar qanchalik bizni milliy raqslarni yaxshi bilishadi. Ya'ni milliy ashullarimizni eshitgan paytda qanaqa qilib ular raqsga tushadi. Agar bilmasa, ularga o'rgatib qo'yishimiz mumkin va bu narsa qanchalik muvaffaqiyatli bo'lganligini birgalikda ichkarida tomosha qilamiz. Demak, afroamerikalik kuyov jo'ralar bizni milliy raqsni qanaqangi mahorat bilan ijro etishadi. Ketdik. Do you have